Birlashgan Millatlar tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra, oxirgi 4 yilda tug'ilish indeksi 4% dan ortiqqa kamaygan. Demak, deyarli har yili tug'ilish 1% ga pasaymoqda. 2024 yil hisob-kitoblariga ko'ra, dunyo bo'ylab jami tug'ilishlar soni 2023 yil bilan taqqoslaganda 0.94% ga kam bo'ladi. Davlatlar esa o'z aholisining ko'proq farzand ko'rishga undash lozim deb yozadi The Economist. Bugun jahonda tug'ilish darajasining kamayishi borgan sari jiddiy ijtimoiy va demografik muammoga aylanmoqda. Endi siyosatchilar ayollarning tug'ishiga byudjetdan pul ajratish kerak, ya'ni vaziyat tug'ilishni rag'batlantirishga undayapti. Nashrda keltirilishicha professional va hayotda o'z o'rnini topgan ayollarning farzand ko'rishni istamasligi yoki bitta farzand bilan kifoyalanishi tug'ilish ko'rsatkichlarining kamayishiga asosiy sabablardan biri bo'lib qolmoqda. Umuman olganda tug'ilishni rag'batlantirishni ham investitsiya deyish mumkin, chunki bu bilan tug'ilgan bolalar jamiyatni tashkil qiladi va kun kelib soliq to'lovchiga aylanadi. Xo'sh, siyosatchilar oldida qanday vazifalar turibdi? Birinchi navbatda hukumat qanday bo'lmasin, tug'ilishni oshirish uchun pul tikishlari kerak. Dunyo iqtisodiyoti ham yildan-yilga kamaygan tug'ilishlar miqdoriga moslashishiga to'g'ri keladi, chunki iqtisodiyot ijtimoiy o'zgarishlar bilan hisoblashishi darkor. The Economist'ga ko'ra, asosiy muammo bugun demokratik va farovon davlatlarda. Ayni shu sinfga kiruvchi mamlakatlar aholisining katta qismi bola ko'rishni istamaydi, lekin masalaning ular o'ylamagan tomoni bor. Bora-bora bunday davlatlarda fuqarolari keksalikda ham ishlashga to'g'ri keladi, chunki ularning boquvchisi bo'lmaydi. Bu esa katta muammoga aylanishi ham mumkin. Har 1000 nafar odamga qancha tug'ilish to'g'ri kelishi bo'yicha statistikaga yuzlansak, aholisi shiddat bilan ko'payotgan davlatlarning aksariyati Afrika qit'asida va ular kambag'al va rivojlanmagan yoki rivojlanayotgan davlatlardir. Masalan, dunyodagi eng ko'p tug'ilish Nigeriya, Chad va Kongo davlatlarida. Tug'ilish ko'rsatkichi bo'yicha Markaziy Osiyoda Tojikiston yetakchilik qilmoqda. O'zbekiston esa xalqaro tashkilotlarning ro'yxatlarida 64-70 o'rinlar oralig'ida. Mintaqa bo'yicha eng kam tug'ilishlar soni Turkmanistonda qayd etilmoqda. Markaziy Osiyoning qo'shnisi Afg'oniston esa ro'yxatning boshida. 5 yil respublikadan ham oldi 15 o'rinda qayd etilgan. Dunyo bo'yicha eng kam tug'ilishlar esa Ukrainada ekani ma'lum bo'lgan. Bundan tashqari Yaponiya, Janubiy Koreya va Ispaniyada ham vaziyat jiddiy. Ko'plab odamlarda farzand ko'rishga bo'lgan intilish qolmagan. Ya'ni O'zbekistonga qaytadigan bo'lsak, davlat so'nggi yillarda aholisi sonining barqaror oshib borayotgani bilan maqtanib kelayotgandi. Lekin 2024 yilda birinchi choragida tug'ilgan chaqaloqlar soni 205713 nafarni tashkil etgan. Bu 2023 yilning mos davriga nisbatan 4.3% ga kam. Mamlakatda o'lim holatlari ko'paygan. 2024 yil boshidan buyon bu ko'rsatkich o'tgan yilga nisbatan 3.1% ga 40197 nafarni tashkil etgan. Aholining tabiiy o'sishi ham 6% ga kamaygani qayd etilgan.